Surxondaryo viloyatida birlamchi tibbiy sanitariya muassasalarida tibbiy xizmat turlari kun sayin ko'payib, aholiga ko'rsatilayotgan xizmatlar ko'lami ham oshib bormoqda. Muassasalar qiyofasi esa kundan kunga chiroy ochmoqda. Qariyb 20 ming nafar fuqaroga xizmat ko'rsatib kelayotgan Termiz tumanidagi 70-chi oilaviy poliklinika tuman markazidan 25 kilometr uzoqlikda joylashgan. Shunga qaramay, muassasada fizioterapiya, elektron kardiogramma, stomatologiya, zamonaviy laboratoriya, ultratovush tekshiruvi kabi bir necha turdagi bepul tibbiy xizmatlar yo'lga qo'yilgan. Biz har yili bitta yangi tibbiy uskunalar olib, mana xalq xizmatiga tayyor bo'lib turibmiz. Yaqinda mana stomatologiya nabori keldi, komplekt keldi. Bu qishloqning aholisi bundan juda ham minnatdor. Chunki hali uzoq 15-20 km shaharlarga borib yurar edik, bitta tishni davolatish uchun. Hozir mana bizni o'sha qishlog'imizga, aholimizga oyog'imizni tagida o'sha poliklinikamizga olib kelib berildi. Hurmatli yurtdoshimiz Surxondaryo viloyatiga tashrif qilganlarida mana shu aholini birlamchi tibbiy sanitariyada sog'lom turmush tarzini shakllantirish uchun juda chiroyli yo'nalish bizga xarita qilib berdilar desak adashmaymiz. Mana shu xarita bo'yicha chizib bergan o'sha xaritalari bo'yicha hozirgi kunda biz ish faoliyatida davom ettiryapmiz. Bundan aholimizga, o'zimizda tibbiyot xodimlari ham, ishchi xodimlar juda minnatdormiz. Ushbu tibbiyot maskanida aholiga yanada qulaylik yaratish, ortiqcha ovoragarchilikning oldini olish hamda qog'ozbozliklarga chek qo'yish maqsadida elektron poliklinika tizimi ham amaliyotga tatbiq etilgan.